Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Jalolbek Masharipov. Bugungi videoyimiz ham avtosalondan bo'ladi, do'stlar. Avtosalondagi shu hit bo'lgan 3ta avtomobilni hozir yaqinda yana sizlar bir ma'lumot berib ketamiz. Bundan 3 kun burun YouTube kanalimizga, shu kanalimizga yuklavadik avtosalon narxlari. Bunda 3 tane o'zgarish, shu orqasi oynalar tonirovka bo'lgan o'zgarishni kanalga chiqarvadik. Xo'p, bize avtosalon narxlarini chiqarishdan oldin utashlayotganmiz, shu o'zgarish faqat tonirovkasinda deb aytildi. Keyin biz chiqarib berdik. TikTokda hit olib ketdi, Telegram odam aylanib ketdi, do'stlar. Keyin bizlar xodimlar telefon urib, Jalolbek, keling, xalqqa bir nima deydi, shu narsani yaqindan tanishtirib, boshqacha o'zgarishlar ham bor ekan buni dedilar. Kelib, xolislar, shularni ko'rsatib ketadigan bo'lsak, bir yondan. Gentra avtomobili bunda 3 dona o'zgarish bor ekan. Birinchisi bu motorni teyinda, ya'ni avtomat bu avtomat korobka bu teyinda zashitni karteri bo'ladi ekan. Ikkinchi o'zgarish funksiyasi bu adaptirovaniy dvigatel prispasableniye для установки газобаллонного оборудования dedi. OGE ekan bu. Shu funksiyasi bor ekan bunda. Xo'p, lyukini 50% go'ydirilgan tonirovka va orqa lobovoy aynasi tonirovka. Shu 3 tane funksiya qo'shilgan buna. Lekin bundan 3 kun burunki chiqargan videoyimizda avtosalon narxlarida bularni aytib o'tayotganmiz. Qayta ko'rishlaringiz mumkin. Bu avtomobillarga shartnoma yo'q deganmiz. Bular ko'rgazmaga reklama qo'yilgan narsa. Bemalol qayta ko'rishlaringiz mumkin. Allohga yo'q. İkinci avtomobil bu Spark avtomobili. Spark avtomobildagi o'zgarish. Bunda adaptirovaniy dvigatel gaz bilan bu funksiyasi yo'q. Teyinda zashitni karteri bor va orqa oynasi go'ydirilgan tonirovka. Bo'lgan. Cobalt avtomobili, bu Cobalt avtomobilidan shu to'shin shuning Gentra din o'zgarish, 3 tane o'zgarish. Motorni teyinda zashitni karteri bor. Bundan shu gaz bilan adaptirovaniy dvigatel gaz balloni oborudini bor bundan va orqa oynasi tonirovka go'ydirilgan 50%, hammasi 50%. Shunaqa gap do'stlar. Albatta bu o'zgarishlarni gördizler. Uzlariz YouTube kanala girip 3 günkü burunku videonu görüp bemalol salıştıra verirsiniz dostlar. Hamma ishlariga omad. Shu o'zgarishlarni sizlarga yaqinda yana bir ko'rsatib o'taladik.